Bo'pti, xotin, men ketdim. Janob merni yoniga borib kelishim kerak. Kelib bitta quchoqlab qo'y. Bo'pti, bo'pti, o'tir, короче, uyda, men ketdim. Janob mer qanaqa ish buyurarkin, a? O'zi ham har kuni ish buyuradi. Bugungi tembol yomon ish buyursa kerak, chunki bugun yakshanba. Obbo, yakshanba bo'lsa, uyimni buzib qaytadan qurib ber demasa bo'lgani. Dadam menga shunaqa ish buyurardilar. Har yakshanba biz uyni buzib qaytadan qurardik. Taq. Janob mer eshitmaydi-yu baribir. Assalomu alaykum, janob mer. Va alaykum assalom. Ha, Jo'xa, keldingmi? Yo'q, kelganim yo'q, uyimda o'tiribman xotinimni oldida. Ya, o'tiraverasanmi? To'g'ri, ishla, давай, ishni ko'rish kerak. Ha, shu ishni ko'rish uchun oldingizga keldim. Qanaqa ish bor degandingiz? Короче так, bizni qishlog'imizga omborxona bor edi, esingdami? Ha, esimda, ichida hech narsa yo'q, lekin omborxona. Ha, o'shani to'ldirish kerak. Qanday to'ldiray uni man? Короче, narsalar kelgan, oldiga qarachi. Oho, buncha narsa. O'sha narsalarni, короче так, kartoshka, yomon uyqum kelyapti. Uyqusi kelsa kekirasizmi? Kekirdimmi? Men esnadim deb o'ylabman. Iye, kallangiz joyidami siz, janob mer? Ha, joyida, joyida, xavotir olma. Ha, bo'pti, mayli, hozir borib unda joylashtiraman narsalarni. Mayli, mayli, mayli. Siz cho'ta yomon narsa yeganmiz deyman, a, janob mer. Yo'q, unaqa yomon narsa yeganim yo'q. Ha, bo'pti, men ketdim unda. Так, hozir borib bu narsalarni omborxonaga kiritishim kerak, lekin qiyinga o'xshayapti, juda qiyinga o'xshayapti. Mayli, hozir kiritamiz. Так, omborxonamiz ham eski, juda eski, avvaldan qurilgan, lekin ichi top-toza, ko'ryapsizlarmi? Chunki ichiga hech narsa holi solib ko'rilmaganda, solinganda chang bo'lishi mumkin edi yoki eshik ochilganga shamol bo'lganda ichkariga chang kiradi, lekin eshigi ham ochilmagan hattoki. Так, bularni qanday ko'tarsam bo'ladi? O, bir amallab, okey, bitta-bitta ko'tarib kiritmasam bular og'irda chunki. Так, hozir Top, asta-asta kiritish kerak, chunki agar tushib ketsa sinishi mumkin. Bu yog'ochdan tayyorlangan, lekin sinadimi yo'qmi bilmadim. Так, endi mabodo sinib qolsa deyman-da. Так, ana endi keyingisiga o'tamiz. Ikkinchisi, bu ham obbo ustiga chiqib ketyapti. Namuncha bular g'alati, aylana korobkami bilmayman, bochka, esimga tushdi, bochka. Bu bochkalarning ichiga manimcha meva sabzavotlar solib qo'yilsa kerak yoki boshqa narsalar solib qo'yilishi ham mumkin yoki suvga o'xshash narsalar solib qo'yilishi ham mumkin. Asalmi yoki sutmi, shunday narsalar ham solib qo'yilishi mumkin. Так, ana endi mana bu yashiklarni olib kirish kerak. Bular ham anchagina og'ir ekan. Bularni mana shu burchakdan boshlab taxlab boshlayman. Manakay. Так, endi nimaga o'tirib yurayapman? Mayli, mana buni ham olamiz. Bu og'ir ekanda, mana bu yashiklar ichida hech narsa yo'q bo'lsa ham og'ir lekin. Sababini aytaymi? Bu ho'l daraxtdan yasalgan. O'shaning uchun ham og'ir bo'lib tuyulaveradi. Quruq daraxtdan voy, nima deyapman, yasalganda edi. Bunaqa og'ir bo'lmasdi. Bemalol bir kishi bir qo'lda ham ko'tarsa bo'ladigan darajadagi yengil bo'lardi. Hozir вообще og'ir ekan. Xo'p, mana uni ustiga qo'yayinmikan yo boshqa joyga qo'yayinmikan? Так, mana bu yerga qo'yib qo'yaman. Sababi bunday keladi, mana bu yer ustiga qo'yadigan bo'lsa, mana buni ochilmaydi hech kim, mana bu ostdagini. O'shanda mana shunaqa shu yerda turgani yaxshi. Так, bu ushtani mana shu yerga o'rnataman, takoy qilib. Xo'p, olamiz. Так, buni ham olamiz, buni ham olamiz. Ya'ni men olaman, sizlar qarab turasizlar. Xo'p, ana endi bu yerga o'rnatib chiqaman bular hammasini. Bu nimaga uch xil rangda bilasizlarmi? Так, birinchisiga toza suv solib qo'yiladi. Bu toza suv kerak bo'ladi. Ikkinchisiga yashil narsalar, ya'ni qanaqa yashil? Obbo, qaysidir jetel yaramas nimanidir boshladi. Men uyini portlatib yubordim. Nima qildi? Oy jetel, qaysing ovoz chiqaryapsan, hoy? Ha, bo'ldi, menimcha tugadi shekilli. Так, yashilga o'simliklar solib qo'yiladi. Bodring, xullas yashil narsalar solinadi. Unga sabzi, shunaqa pomidor, qizil narsalar solinadi. Ya'ni qizil sariq aralash. Xullas mana shu bo'ldi, yopib qo'yamiz. Bu endi shu yana haligacha ochilmaydimi bilmayman, qachongacha ochilmaydi, hayronman. Mayli, bo'pti. Mana shu jetelni uydan chiqdim. Voy jetel, uyingdan qandaydir ovozlar chiqazyapsan. Yo'q, men chiqazganim yo'q. Qanday chiqadi? Kim chiqazdi bo'lmasa? Bilmadim. A, bo'pti, mayli. Sen bo'lmasang qarada yaxshi. Так, janob merga aytaman endi. Obbo, yana chiqyapti shu ovoz. Qayerdan kelyapti ekan, ey? Qaysiga ovoz chiqazyapsan, ey? Bilmadim, qaysi chiqazayotganini. Janob mer, ishni tugatdim. Ha, bo'pti, bo'pti. Короче так, pul bor. O, birinchi seyf ichida, o'shanda bir stak ol. Iye, bir stakmi shu qilgan ishim uchun? Ha, kammi? Yo'q, yo'q, kam emas, ko'p demoqchi edim. Mayli. Так, bo'pti, janob mer, unda men ketdim. Rahmat. Arzimaydi, bo'pti, bo'pti, bor tezroq. Aha, mayli, yo'q, dahshat. Endi borib xotin bilan choy ichib o'tiramiz. Manimcha choy damlab qo'y deganim damlab qo'ygan bo'lsa kerak. Do'kondan u bu narsa olib ketsam. Assalomu alaykum, brat. Va alaykum assalom. Ha, jo'g'a, qalaysan? Yaxshi, o'zi ham yaxshimisiz? Ha, bo'ladi. Nima gap? Так, menga bir ikkita narsalar kerak. Yangi narsalar kelibdimi do'koningizga? Ha, shunaqa. Nima kerak? Так, hozir Ha, topib olay endi. Obbo, qandaydir ovoz chiqyapti, eshityapsizmi? Ha, eshityapman, nima qilay? Ha, buni yo'qotish kerak. Короче, так, go'sht olib olaman bir ikkita. Ja bunaqa 64 ta emas. Так, ya 1 2 3 4 5 ta olsam yetsa kerak. Qolganini joyiga qo'yaman. Sizga qancha pul beray 5 ta nima edi? Go'sht uchun. 5 dollar berasanda, qancha berarding? Ha, to'g'ri, aytgancha 5 dollar. A. Так, mana o'sha kassangizga tashlab qo'ydim. Bo'pti, mayli, kep tur. Yo, kompyuter olibsizmi, брат? Ha, oldim. Qalay ekan? Чётко, чётко, normal, ishlatib ko'rmasam bilmayman anaqa qanaqaligini. Так, biz yo'lni qisqartirib o'tamiz, ya'ni man qisqartirib o'taman. Так, hozir borib xotinga aytamiz, choy tushunmadim. Xotinim kim bilan gaplashib o'tiribdi? Iye, bu kim bo'ldi? Tushunmadim. Qanaqadir erkak? Bu yerda xotinim bilan. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Kim bo'ldi ekan bu? Hozir borib janob merga, yo'q, janob merga nimaga aytaman? Axir bu yerda nima qilyapti, tushunmayapman. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Hozir xotinimga telefon qilay. Так, telefon. Ha, telefon ishlamayapti. Tushunmadim. Kim bo'ldi ekan bu? Qayoqdan paydo bo'lib qoldi bu? Qanaqa erkak edi bu? Tushunmayapman. Gaplashib o'tiribdi hali ham. Yo'q, kim bo'ldi? Kim? Nahotki xiyonat qilyapti? Yo'q, qanaqa xiyonat qilishi mumkin? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Janob merga aytib beraman yaxshisi. Chunki janob mer biladi. Yo'q, janob merga aytmayman. Janob merga aytsam sharmanda-ku. Nima qilsam ekan, a? Kim edi? Kim bilan gaplashib o'tiribdi ekan? Hozir bilishim kerak qanday qilib bo'lsa ham. Yaxshisi borib so'raymikan kim bu deb. Yo'q, borib so'rasam man g'alatida, lekin kutib turayin, balki eshikka chiqar, eshikka chiqsa keyin ko'raman kimligini. Yaxshi, endi kutib turaman, qachon chiqarkin bular? Chiqishini kutaymikan yo o'zim boraymikan? O, ana chiqdi shekilli bular. Hoy, yaramas, kimsan? Menga qara, hoy. Nima? Nima deganing bu? Hoy, kimsan? Nima meni xotinimni oldida o'tiribsan? Hoy, yaramas, ablah. Sen aralashma xotin, jim tur. Hozir mendan ko'radi yaramas. Amma yaramas. Amma yaramas. Hozir seni man hozir uchirib yuboraman yaramas, ablah. Sen hali xotinimni oldida o'tirasanmi? Ah, tentakmisan? Men xotiningni akasiman-ku. Ye, akasi? Nima? Nima xotinim? Ay, bilyapti nima deyapman? Akangligini nimaga aytmading, voy jinni? To'xta, qayoqqa ketyapsan? Endi bu ham arazladi. Nima qilaman endi? Ikkalasi ham arazlab qoldi. Mayli, hozir ortidan xonani ichiga kirayinchi. To'xta, hoy, to'xta, qayoqqa ketyapsan, voy xotin, to'xta. Nima sen meni arazladingmi, voy? To'xta. Ya, ichkariga kirib bo'lgan ekanman. Nima bo'ldi? Nima arazlaysan? Aytish kerak edi akangligini. Ha, bilmabman, bilmasdan urib yuboribman. Aytmasang qanday bilaman akangligini, voy jinni? Nima arazlayapsan, voy? Voy, arazlama. Nimaga sen uryapman? Короче, nimaga arazlayapsan? Arazlama, tushunyapsanmi, voy? Aytishing kerak edi akam keldi deb. Man akang emas deb o'ylabman uni. Ha, tushundim. Ha, ko'rdim, polz o'sib ketgan. Bo'pti, hozir borib polz tozalayman unda. Sen xafa bo'lma unda. Asabingni joyiga keltirib ol. Asabi chiqdi dedimi? Uraymi kirib? Mayli, urmayman. Damini olsin. Keyin yo'q, nimaga urishim kerak? Axir akasi ekan u. Lekin jahlim juda ham chiqdi, ko'rdinglarmi? U akasi ekanligini aytib qo'yganda man hech narsa demasdim. U akasiligini aytmagan. Aytgancha go'sht olib kelgandim do'kondan. Shu narsalarni холодильник ka solib qo'yayin. Go'sht ham ko'payib ketibdi, mayli. Hech narsa qilmaydi, ko'p narsani zarari yo'q. Mana bu yerga pulimni qo'yib qo'yayin. Ну, ketmonni joyiga emas. Buni pastga qo'yib qo'ysam ham bo'ladi. Так, hozir nima edi? Mana bu narsalarni nomi polz ekinlarini yig'ishtiraman-da, borib janob merga topshiraman, chunki o'sha ko'ryapsizlarmi qancha hosil pishgan. Anchagina hosil pishib ketgan. Bularni tez-tez yig'ishtiraman-da, borib janob merga beraman, keyin esa pullarni beradi janob mer, ya'ni soliq sifatida o'simliklar to'lansa, janob mer bizga oylik beradi. Ya'ni mana bu hosillar soliq sifatida to'lansa, bizga oylik sifatida janob mer pul beradi. Tushunyapsizlarmi nima deyotganimni? O'zim ham unchalik tushunmayapman, chunki уже asabim buzildida, ko'ryapsizlarmi? Yomon asabimni buzib tashladi. Qani, qayoqqa? Oshxonadamikan? Oshxonada bo'lsa kerak. Xo'p, ana endi bu narsalarni qaytadan ekib chiqishim kerak, ya'ni bular qayta hosil berishi uchun так daraxtgacha olib borish kerak adashmasam. Ну, daraxtgacha olib borib o'tirmayman, chunki kartoshka ko'proq hosil berishi kerak, kartoshkadan ko'proq ekib tashlayman. Endi bu tomoniga sabzi ekamiz. Okey, judayam чётко. Manimcha bo'lib qolsa kerak, manimcha shu hosillarni o'zi. Ana endi janob merni yoniga qarab let's go. Bor, janob merga bugun voqeani aytsam, man so'kib tashlasa kerak janob mer. Nimaga urding? U akasi bo'lsa asabi chiqqandir xotiningda, туда-сюда deb tashlaydi. Do'konni yozuvi qalay chiqqan ko'ryapsizlar, men yozganman. Sababini aytayim nimaga men yozganman. Pul bergandan keyin yozamanda, tekin ish qilmayman. U pul bergan yozib ber degan. O, mana bu qishlog'imiz eshigi. Naryoqda nimadir bormi deb so'raganlarga nimadir bor narsa u yog'ida ham. Так, janob mer yoniga kirayinchi endi. Janob mer, hoy janob mer. Nima Baqir chaqir, uyingdan qandaydir g'alati ovozlar eshitilayotgandi. Ha, keliningizni, ya'ni xotinimni akasi kelgan ekan. Akasi kelsa urasanmi, tentak? E, qayerdan bildingiz urganimni? Житель lar kelib aytdi, Jo'xa birov bilan urushyapti dedi. Aa, voy yaramas житель lar. Bular ham yomon sotqinda. Hamma narsani kelib aytaveradi sizga. Aytadi, tentak aytmaganda yomon bo'lardi. Axir sen uni o'ldirib qo'yganingda bormi? Yo'q, e, o'ldirib qo'yib, qayerdan o'ldirib qo'yaman? Unchalik ja o'ldirib qo'yadigan darajada kuchli emasman. Yo'q, sen ham anchagina kuchlisan, men kuchingni ko'rganman. E, qanday ko'rdingiz? A, urushgan payting ko'rdim-da. Ha, tushunarli. Ha, men soliqlarni olib kelgan edim, польза ekinlarni to'g'rirog'i. Ha, bo'pti, bo'pti, pulingni olib ketaver. Ha, ish yo'qmi menga, chunki juda ham zerikyapman, to'g'ri, janob mer, to'g'risi. Ha, o'sha urushni ham zerikkanimdan qildim o'zi. Ye, jinimsan, odam zerikadiyapmi? Xotining borib, borib gaplashib o'tir. Ha, yo'q, e, to'g'risi zerikib ketyapman baribir, nima qilishni bilmayapman. Unda obunachilardan so'ra. Obunachilar, давайте комментарий yozib qoldiringlar, nima qilsam bo'ladi, juda ham zerikyapman. Bu uyimni borib buzib qaytadan quraymikan? Meni uyimni buzib qurib ber. Ha, yo'q, janob mer, sizni uyingiz juda ham oson ekan sizni uyingiz mani uyimga qaraganda. Yo'q, unaqa ishlar kerak emas, chunki erinayapman hamda. Ham erinayapsan, ham zerikyapsanmi? Ha, ikkitasi birda. Unda borib yotgin, hech narsa qilma. Ha, bo'pti, janob mer, mayli, sizga ham aytganim befoyda ekan. Nima qilsam ekan, a? Do'konchi братан ga borsam qandaydir ish bermasmikan, a? Yaxshisi qishloqda aylanaman. 100-qishloqqa kelmaganimga mancha payt bo'lib ketgandi. O, janob merni xotini uyda o'tiribdi. Так, nima qilsam ekan? Mashinasi janob merda joyida turibdi. Qani, uyiga o yangi mebellar olibdimi? Yangi, kechirasiz, bilmasdan kirib qolibman. Ha, mayli, uzr. Bilib kirdim o'zi наглый. Kofe ochilibdi bu yerda. Yo, oldin ham bor, sozlanibdi, to'g'riroq buzilib yotgandi. Ha, брат, qalaysiz? Ha, Jo'xa, tinchmisan? Bo'ladi, rahmat, o'zim yaxshimisiz? Ha, bo'ladi, bo'ladi. Qalay, do'konni yangiladim, ya'ni kofeni. Ha, zo'r. O, yangi apparatlar. Ha, shunaqa, zo'rmi? Ha, чётко. Nima, bularning ichida hech narsa yo'q. Hali endi qo'yaman-da, tentak. Ha, to'g'ri, bo'pti, mayli, kechirasiz, man chiqib ketay tezroq. Так, bu tomonlarda, o, mana bu yerda yangicha asfalt qilinibdimi? Bunaqa qiv etib tushadigan yangicha asfalt, yaxshi, juda ham yaxshi. Xo'p, yana nima bor qishloqda o'zgargan? Manimcha, hech narsa o'zgarmagan. Bu житель ni uyida o'zgarish bormikan? Ko'ramiz hozir. Ну, hech qanaqa o'zgarish yo'q. Balki keyinchalik o'zgartirar yoki o'zgartirmas yoki o'zi yashamaydi mana shu uy bilan mana bu uy, keyin yana bitta uy bor pastda. Mana bu uy. Uchta uyda hech qanaqa житель yashamaydi. Hayronman, nimaga bular bu yerda yashamaydi? Qishloqdan surib yuborganmi shaharga yoki boshqa narsani bilmayman. Bu yerda esa shaxta. Uy, qalaysan, житель? Ha, yaxshi. Nima qilyapsan bu yerda panada? Menmi, haligi nima edi, hozir sigaretimni yashirib olay. Nima? Sigaret chekyapsanmi? Yo'q, просто да, просто. Sen hali shoshmay turib borib otangga aytib beraman sigaret chekayotganini, tushundingmi? Iltimos, aytma. Boshqa chekmasang aytmam, aytaman, baribir aytar ekanman, ketdim. Aytma, iltimos. Yo'q, aytaman, chunki yomon ish qilmaslik kerak. Yomon ish qilgan bo'lsang, demak sen yomon ish qilgan bo'lasan. Так, житель otasi qayerda edi bu житель ni? Hozir otasini topib aytib bermasam bo'lmaydi. Mana shu oq kiyimli брат bo'lsa kerak otasi. Voy брат, voy брат, qarab yuboring. Ha, nima gap, nima deysan, Jo'xa? O'g'lingiz bor edi-yu. Qaysi o'g'lim? Ha, u nechta o'g'lingiz bor o'zi? Uchta. Ha, bilmadim, bitta mana bunga o'xshaydigani. Shunga o'xshaydiganimi? Ha, shunaqa bo'lsa kerak. Ha, u katta o'g'lim. Yo, unda bu emas ekan. O, ana u naryoqdagi житель bu oldida, короче, qora fartugi bor. Ha, u o'rtancha o'g'lim. O'sha sigaret chekib o'tiribdi. Ha, bilaman sigaret chekishini. Ha, bilasizmi? Ha, bilaman. Ha, undaga shuni aytmoqchi edimda. Ha, sigaret chekishini bilaman-da, lekin nos cheksa sog' qo'ymayman. Ha, unda nos chekib o'tiribdi unda. E, qani, u qayerda chekyapti? Ho, ana u shaxtani ichida chekyapti. Ha, bo'pti, hozir mendan ko'radi. E, nos chekar ekan mana uni o'g'li. Tosh ot, unga tosh ot. Mayli, tosh otib turinglar, man ketdim, короче. Bular endi g'iybat qiladi, bir-biri bilan urushadi, so'kishadi. Yaxshisi borib uyimda o'tirayin tinchgina.